Kaç ayeti veremen, kadında Rim'de yaşayıcı Latin kabilesi bu. Latin kabilesi cemiyet nefretliğe uçuregen, otanası lanetlegenler, Allah'ı da bilgi de buluşsun, yırtıya mahkim ki bilgi. Onu o şiirden bilgen. Kaltak paypak. Bu Avrupa'da kaltak paypak giyenler, bunlar da giylerdi, ramzı bugün. Şuna kadar bilgili o. Hani büzyetti pulu. Hamma kisteye keti yaptı. Uçul işlemezsen tuvaletaşı uykulasan hemen. Yigirmette maaşını alasan. Hayırdan değil mi? Aylığını alasan. Sal insaflı bugün. Oğru bol, insaflı bolsan. Barça bir monu parda takışı mümkün. Bugünkü kündüğün asosiy sorulardan biri pardani turuqana qabul qilish kerak. Jalizi bo'lish kerakmi, sitkali bo'lish kerakmi, darparda bo'lgan baxmal parda mumkinmi degan savollar ko'payib ketyapti podpischilar tomonidan. Do'stlar, pardani turini farqi yo'q. Baxmal bo'lsa ham bo'laveradi, sitkali bo'lsa ham bo'laveradi, jalizi bo'lsa ham bo'laveradi. Qanday parda bo'lishidan qat'iy nazar mumkin, faqat bitta talab orqa eshik oynalariga bo'lish kerak. Haydovchining o'rnidan 180 gradus, ya'ni mana shu yelka kengligidagi Janodan farq qilmasi kerak. Oldi eshikka bo'lmasi kerak. Orqa eshik bo'lsa bo'ldi. Mana Damas haydovchilarimizdan ko'proq savol tushyapti. Damasni qaysi oynasiga qo'ysak bo'ladi degan savollar tushyapti. Unda Damasni orqada 4 ta oynasi bor. Haydovchidan tashqari o'z haydovchiniki bilan 6 ta bor. Orqada 4 ta oynasiga qo'yish mumkin. Faqat haydovchini oldi eshiklariga, xullas har qanday mashinani oldi eshiklaridagi oynalarga qo'yish mumkin emas. Qolganlariga hammasiga qo'yish mumkin. Damaslarga o'shandan qo'yish mumkin. Do'stlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Parda mumkin bemalol bosib, pardan to'qib yuraveringizlar. Alloh taol aytayapti, o'zgalar aybini qidirib josuslik qilmangiz deyapti. Hozirgi kunda josuslar to'lib ketib qoldi, hamma tomon josus bosib ketib qoldi. Mashinada yurib, narvatimda qayrilib qoling, ketdi, shiq ketadi, rasmga oladi 10 ming so'm pul uchun. 10 ming so'm pul uchun josuslik qilib sizni sotib yuboryapti. Hozir u 10 ming so'm uchun o'zining yaqinini, birodarini sotyapti. Ertaga 100 ming so'm uchun vatanini ham sotib yuboradi u. Chunki sotib urgangan odam, josuslik qilib urgangan odam albatta josuslik qiladi u. Urgan edi 10 ming so'm pul uchun vijdonini sotib yuboryapti. 10 ming so'm pul uchun iymonini sotib yuborgan odam albatta josuslik qiladi u. Yana Alloh taolay aytayapti, sizlardan biror kishi o'lgan birodarining go'shtini yeyishni xohlaysizmi? Josuslik qilsangiz bir-biringizni g'ibat qilsangiz, o'zingizni birodaringizni go'shini yeyishingiz bilan barobar deyapti. Barobar, tavba qiling, istig'for eting. Nima qilasiz orqasini chaynab? Qiling shu ishni. O'lgan odamning go'shini yemaysiz-ku, yomon ko'rasiz-ku deyapti. Allohga tavba qiling. Hanımça xato fikirlayapsizlar. Bu yerda hech qanaqa PR bo'lgani yo'q. Birinchidan, xo'p, jurnalistikada yetki estetika bo'lsa, men yetki estetikadan chiqqanim yo'q. Ikkinchidan, keyin men qaysi shevada gapirishim bu o'zimga ahamiyatiga ega. Inson xohlagan bemalol xohlagan tilda gapirishi mumkin. Istoriyada yozib qoldirgan fikrlar, u yetki estetikaga men umuman aralashganim yo'q. Umuman bu narsani nima deydi, undan chiqqanim yo'qman. Nimaga endi men aynan bergan savolimga javob ola olmasam, etika estetikaga yopishish kerak. Sabab nima? Javob belgisi kelmadi. Haqiqatda etkisi kelmadi Valijon aka. Xo'sh, bunga nima anaqasi bor? Men endi shu bergan savolim etika estetikaga to'g'ri keladimi yo'qmi deb o'ylanib o'tirishim kerak emas. U menga qiziq emas u narsa. Men chaqirdim, keldilar, bo'ldi, men savollarimni berdim. Hamma savolimga yaxshi javob berib ketgandi. Shu bergan savolim oxirgi bergan savolimga o'zidan o'zi asabiylashib ketdilar. Keyin hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, avvalambor bitta narsani oxiriga yetmasdan turib, uni gumburlatib portlatib yuborish kerak emas. Shunday ekan, hamma o'zi bilib, o'ziga qarab, nima deydi, ko'zing bilan ko'rganingga ishonging, lekin to'liq ko'rgan bo'lsang ishonging deyishadi-yu, u yarimchalik ko'rgan mahsulotni hech qachon hech kim qabul qilmaydi. Shunday ekan, o'zlaringa qaranglar. Divan degan shou davom etadi. Men shunaqa joski-joski savol beraman kelgan har bitta odamga. Keldimi bo'ldi, demak javob berishga majbur. Javob bermasa o'zi biladi. Xohlasa qo'lini ko'tarsin, xohlasa mushtini ko'tarsin. Men lekin shu savolimda qolaveraman. Menga umuman ahamiyati yo'q. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Keldimi bo'ldi, u men uchun o'sha oddiy suhbatdosh. Men o'zim to'plagan ma'lumotdan kelib chiqib unga savol beraman. Savolimga javob bergisi kelsa kelsin, bergisi kelmasa o'sha gap, qarochi.